Issiqdan uylaringdagilar aziyat chekyaptimi? Tashqarida 50 gradusdan baland bo'lyaptimi issiq? Mana mal sovuq bo'lyapti, ko'pchilik biladi. Hop, uy sharoitida konditsionerga puli yo'q aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz bo'ladigan bo'lsa, 5-600 dollarga hamma imkoniyati bo'lmaydi. Mana sizlarga yaxshi ixtiro varianti. Hop, uyingizda ishlamayotgan bachoyni olasiz, shu holatda tayyorlaysiz, yarmini kesib va bitta ventilyator ichiga suv quyasiz. Suv quyganingizdan keyin mana shunday holatda bitta qo'p qo'yasiz, bo'ldi, muzday bo'lib turadi. Yaxshigina effekt berar ekan. Agar bachoyingizcha kattaroq bo'lib, plotni tushadigan bo'lsa, yana effekt kuchli bo'lar ekan. Suvlarni endi xolodilnikka qo'yish hojat yo'q, divanni rasod qilib, bemalol mana bu yerga qo'yib qo'ysalar, kechgacha muzlatib qo'yadi. Tormoz qo'ng'irlarni ham qo'ysalar, muzlay qilib beradi, ham muzlatadi, ham yuzni bir xilda ushlab turadi, qaranglar. Yosh bolalar ham endi qiynalmaydi issiqdan. Eng asosiysi buni xolagan tomoningizga burib qo'ysangiz bo'ladi. Konditsioner belingizni olib qo'yadigan bo'lsa, bu olmaydi. Shu videomizni qadrlash uchun bittadan like, obuna bo'lib, shu do'stlaringizga jo'natib qo'yasiz, issiqdan qiynalayotgan do'stlaringizga ulashib qo'yasiz. Sog' bo'lasiz.